assalomu alaykum, qadrli youtube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka ukalarimiz, qadrdonlarimiz, bugun hafta kuniga seshanba, 2021 yilning 23 noyabr kuni, noyabr oyimiz ham yakunlab qoldi. Agar videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, yo'qsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Bugungi videoroligimizda telegramdan kelib tushgan qoraquloq qo'yladan boshladik. Videoroliklarimizda gigant qo'ylarimiz keldi. Gigant anchagina yirikroq, 1 metr 1 metrdan sal oshadigan qoraquloq qo'ylarga qiziquvchi akalarimiz bo'lsa, 2ta tug'adigan, 3ta tug'adigan, 1ta tug'adigan qoraquloq qo'ylarga qiziquvchi akalarimiz bo'lsa, bemalol akamizga telefon qilib bemalol olishlaringiz mumkin. Narxlari kelishilgan holda beriladi. И O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz ham bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz deganimiz butun O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beradi qo'ylarimizni, demak akamiz. Xo'sh, narxlarga keladigan bo'lsak, 2ta tug'adigan qo'yimizni mana shu yerda 2ta tug'adigan qo'yimizdan boshladik. 2ta tug'adigan qo'yimiz 4 million so'm hozirda narx aytilibdi. Bittasi 2ta tuqqan qo'yimiz, bittasi 1ta tuqqan qo'yimiz. Mana 2ta tuqqan qo'yimiz mana shu qo'yimiz. 2ta tuqqan qo'yimiz, 2ta bolasi, biri qashqa, biri to'q qora rangdagi qo'ylarimizdan. Xo'sh, ikkinchisi 1ta tuqqan qo'yimiz, xuddi mana shu qo'yimiz mana. Buni 2,5 million so'm narxi aytibdi akamiz, 2ta tuqqani 4 million so'm narxi aytibdi. Narxlari kelishtirib beriladi. Qolgan qo'ylarimizga keladigan bo'lsak, bitta mana bu gigant qo'yimiz, gigant qo'ylarimiz 4ta bor, bular orasida 3 million so'mdan gigant qo'ylarimiz aytilibdi. Anchagina yirikroq mana shu qo'ylarimiz mana. Mana shu qo'yimiz. Xo'sh, bu yerda 4ta ayrilgan, отдельно ko'rsatilgan mana shu yerda 4ta qo'yimiz, gigant qo'ylarimiz. 3 million so'mdan narxi, qolgan barisi xohlaganlaringizni olishlaringiz mumkin, demak qolganlari 2 million 300 ming so'mdan narx aytilyapti. Narxlari 2 million 300 ming so'mdan 4 million so'mgacha narx aytilayotgan qo'ylarimiz bor. 4 million so'mliklarning orasida 3ta tug'adigan qo'yimiz ham bor, 2ta tug'adigan qo'ylarimiz ham bor. Ikiz qo'ylarimiz, egizak tug'ilgan qo'ylarimiz ham bo'g'oz holatda. Qo'ylarimiz uncha qari ham emas. Barisi bitta yo ikkita, ba'zilari uchinchi qorinda bug'oy hozirda. Qo'ylarimiz demak yelin qilib kelgan, yelinlari уже yelin solib kelgan tug'ishga tayyor qo'ylarimizdan eti badani zo'rroq, eti badani o'rtachadan sal oshadi. O'rtachadan sal oshadi, chunki badanlariga e'tibor qilsangizlar, badanlari anchagina tetikroq bo'lib qolgan qo'ylarimizdan. Endi ko'p ham semirib ketsa bolasini kichkina beradi, yo qatlam orasida bolasi qisqarib qisilib qolganligi nimasiga anchagina kichkinaroq bo'laveradi. O'rta badan qo'ylarimiz normalni buyibasida ham o'rtacha bo'laveradi mana. Demak, qo'ylarimizga qiziquvchi akalarimiz bo'lsa, adresimizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida joylashgan qo'ylarimizni O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beradigan akamiz narxlarini ham anchagina kelishtirib beradi. Xo'sh, qo'ylarimizni mana bu qashqa qo'yimiz ham bor bu yerda, mana 2ta tug'adigan, mana bu qizil quloq qo'yimiz ham 2ta tug'adigan qo'ylarimizdan. Faqat bu yerda hozir gigant yirik qo'ylarimizdan, endi gigant deb yirik qo'ylarimizdan bittasi 3ta tug'adigan. 3ta tug'adigan qo'yimizni ham narxini hozirda akamiz 3 million so'm narx aytibdi. Mana ana bu ikkitasi mana bu bilan mana unisi ikizak. Ikizak qo'ylarimiz ikkalasi ham hozirda bug'oz mana shu bilan mana bu chetda turgan. Yosh barlarimiz ular. Birinchi qoringa bug'oz holatda hozirda, birinchi qoringa bug'oz. Ikkalasi ham ikizak tug'ilgan. Agar qo'chqori akamiz aytganlarida qo'chqori ikizak edi degandilar buni, demak qo'chqori ham ikizak bo'lgan bo'lsa, bu qo'ylarimiz aniq 100% 2ta tug'adigan bo'ladi. Chunki qo'chqori ham ikizak, o'zi ham ikizak tug'ilgan qo'ylarimiz aniq 2ta bola beradi bular. Demak, qo'chqor barlarimizga kerak bo'lsa, 2ta barlarimiz, mana bu 2ta qo'chqor barlarimiz bor. Keyin 1ta qoraquloq tug'gan qo'yimiz, 1ta tug'gani urg'ochi. Mana bu ikkitasi qo'chqor. Xo'sh, qo'yimiz demak 2ta bola bergan, ikkalasi ham mana shu 2ta barlarimiz ham qo'chqor mana shu barlarimiz ham. Demak, bulardan ham anchagina foydalansa bo'ladi. Bu qo'yimiz, mana shu qo'yimizni o'zi, 2ta tuqqan qo'yimizni o'zi 1 hafta bo'lgan qo'chqor yuborilganiga qo'chqordan уже qo'shilib qoldi deb aytdilar akamiz. Demak, u ham bug'oy holatda, 1 haftalik bug'oy holatda. Demak, 5 oy ichiga bolalar ham anchagina katta bo'lib qoldi. 5 oy saqlasangizlar, yana bir xudo xolasa, avvalambor bu xudoga nima-yu, просто 2ta berib qolsa shu bolasi qo'yimizni o'zi. Demak, yana qaytib o'sha narxiga olinadigan narxiga, hozir 4 million so'm narx aytilibdi akamizga, o'zi narxini kelishtirgandan keyin, kelishtirib olganlaringizdan keyin yana 2ta bola bersa shu qo'yimiz
Demak, ikkita qo'chqorchasi yana sizlarga tekinga qol qoladi. Demak, narxlarni akamiz kelishtirib beradi. Prosta faqatgina telefon qilib turib, narxlarni kelishtirib olsangizlar bo'ladi akamizdan. Xo'sh, barchalaringizga yoqimli prosmotr tilaymiz. Qo'ylarimizni tomosha qilinglar, yoqsa bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar bo'ladi. Yangi-yangidan videolarimiz sizlarga borib turadi, xudo xolasa. Agar kimgadir mana shunaqa qo'ylardan yo'q, small qo'y, sigir, buqa bo'lsa, o'zimning telefon raqamimni qoldirib o'taman. Shu raqamlarga Telegram orqali yuborsangizlar, chiqarib berib turamiz, xudo xolasa YouTube kanalimizga. O'zimning telefon raqamim 99lik 668 67 78. Xohlasangizlar telefon qilib, xohlasangizlar Telegram orqali yuborsangizlar ham bo'ladi, videolaringizni chiqarib berib turamiz. Xo'sh, akamizni adreslarini yana bir aytib o'taman. Aytib o'taman, Buxoro viloyat G'ijduvon tumanida joylashgan qo'ylarimiz. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, telefon qilsangizlar, o'zlariga narxlarini batafsil hammasini tushuntirib o'tadi akamiz mana.